Qizlar mana shunaqa шляпа so'raganmi deylar. Qaranglar. Hozir ko'rsataman, narxini eshitib sizlar prям yugurib kelasizlar. Mana shuni narxi 140 ming so'm. Qaranglar. Qorasi bor buni. Hop. Keyin mana buni puli nechi pul? Voy, qaranglar, 100 ming so'mdan. Qaranglar, sizlar ko'rgan 180 ming, 200 ming ko'rayotgan шляпа nglar, New Collection 100 ming so'm. 140 ming so'm bo'lmadinglar. Bularni 250 mingdan kam ko'rmaysizlar. Расцветка larni ko'rishinglar mumkin. Mana bunaqa rangi bor, бежевый si bor. Бордовый, mana bunaqa красный, qaranglar, qizili ham вообще приятный ekan bor. Mana bunaqa коричневый расцветка lari ham bor. Xullas, qanaqa kiyimlarga qanaqa rang kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol moslab olasizlar. Buni kiyganinglardan keyin точно anu 100 ming dollarlik ishlar bittada hal bo'ladi boru. Mana, qaranglar. Shunaqangi yani boshqa modellari ham bor. Bemalol kelasizlar. Самое главное si hammasi бюджетный narxlarda. Hammanglarni New Shoes Collection'da kutamiz.